بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد محترم برادرلر biz hozir Masjid Nabaviyda xufton o'qib chiqqandik. Chigirtkalar yana ko'payibdi. O'zi bu yilgi mavsumda ancha ko'payib ketibdi chigirtkalar. Chigirtkalarni bu yerda asosan ikki xili bor. Mana buni jigar rangligi. Buni yesa bo'ladi, bu halol. Pishirib albatta. Mana bunisini yeb bo'lmaydi deyish. Mana bu qorasini. Buni yeb bo'lmaydi deyish. Ammo jigarini jigarrangini yesa bo'laveradi, o'ligini ham yesa bo'laveradi. Hadisda kelgan chigirtka mana shu deyishadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda bizga ikkita narsaning o'ligi ham halol qilindi degan mazmunda hadislari bor. Bittasi chigirtka. Mana shu mashallah rosa ko'payibdi. Ikkinchisi dengiz hayvoni, kit, baliq, dengiz suv hayvonlari. Uni ham zarar qilmaydigan, sog'liqqa zarar qilmaydiganlarida o'lib qolgan bo'lsa ham pishirib bismillohni aytib yeyilaveradi. Mana bular ham o'lib qolgan bo'lsa ham pishirib yesa bo'laverar ekan. Mana shu jigar rangini. Lekin boya ko'rsatganimiz qorasini zararli, sog'liqqa zararli deyishadi. Uni yeyishdan qaytarishadi. Allohu alam. Shunaqa deb eshitgandim. Ana bu Masjid Nabaviy, biz shuni qibla, ya'ni oldi tarafdamiz. Bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qabrlari ustidagi yashil gumbaz. Ana bu yoqda Baqi qabristoni. Baqida yotgan ajdodlarimizga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نسأل الله لنا ولكم العافية يرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته